Agar tarixga nazar tashlasak, masalan 80-yillarda deyarli semizli bo'lmagan. Hop 10-15 ta odamdan bittasi bo'lgan. Hozir ko'chaga chiqsanglar, har 3 ta odamdan bittasida semizlik, ortiqcha vaznni ko'rasiz. Nimaga? Bizning hayot tarzimiz, yashash tarzimiz, yeydigan ovqatimiz, fast foodlar, milliy taomlar, noto'g'ri ovqatlanish ko'payib ketdi. Hop, semizlik agar bu darajada ko'paysa, nima asoratlarga olib keladi? Semizlik asorati bu qandli diabet, gipertoniya, bo'g'im kasalliklari, insult, infarkt. Biz buni anglashimiz kerak. Hayot bizga bir marta beriladi. Shuning uchun hayot sifatini yo'qotmasligimiz kerak. Agar kimdadir shunaqa ortiqcha vazn, semizlik muammosi bo'lsa, men o'ylaymanki, albatta mutaxassisga e'tibor berish kerak. Chunki uni sababi gormonal endokrin sabab bo'lishi mumkin. Men Gulnoza Abduhakimovna endokrinolog mutaxassisligi bo'yicha Pioneers klinikasida ish faoliyatim olib boraman. Marhamat, kelishingiz mumkin. Sifatli dorilarni esa Ekofarm tarmog'iga ishonaman.